Assalamu alaykum hörmətli Uyğur qardaşlar və məlaniki muş vaxt xeyirlik olsun. Şərq Türkistan sürgünlük hökumətininki başlatqan Şərq Türkistanın besilinğan zemin ikənligini isbatlaydigan bir imza fəaliyyəti başlatdı. Özünüz bilsizlər. Mən burun Uyğur Amerika Birləşməsininki sabiq rəisi buluşum bilan bular bilan ancha-muncha ziddiyatlar bo'lgan. Bu siyosiy ishlarda ziddiyatlar cho'qimdan bo'ldi, har qanday millatlarda bo'ldi. Lekin men bu Şərq Türkistandagi besib zemin ikənligini isbatlash Uyghur milletiga foydali bo'lganligi uchun men bu ko'rib boqay bo'lsa imzoni etib qo'yay deb kirsam, u yerda tashkilotlarningki rais bo'lish huquqingizdan imzo atalaydi ekansiz, shaxs bo'lish huquqingizdan imzo atamaydi ekansiz. Men ham normal bir vatandosh hozir ya bir tashkilotning raisi emas, imzo atamadim. Hozir bir tashkilotning raisi bo'lgan bo'lsam, %98 ehtimol bilan atgan bo'lardim. Endi bu %2lik ehtimol nima deb atmayman deb so'rasanglar, qarindoshlar. Bunda tafsilotini o'qib chiqdim-ku, endi tushuntirilishi bor ekan. Nima deb desanglar, mushkam kelgacha Amerika hukumatı Şərq Türkistan sürgün hökumətiniki barlıq tələblərini orundab keldi. Bunun içində bəlkə qanunlarını ötküzgən bo'lishi mumkin. Bunun içində bəlkə irqiy qirg'inchilikninki irqiy qirg'inchilik qilib e'tirof qilinishi bo'lishi mumkin. Endi bunda tarjima qilsanglar, Şərq Türkistan sürgündəki hökumətinin tələbi bilan Amerika qanunlarını ötküzübdü degan bir yakun chiqdi. Yoki bo'lsa Şərq Türkistan hökumətininki sürgüntü hökumətininki tələbləri bilan shu tələblərini o'rinlagan asosda Mike Pompeo irqiy qirg'inchilik ekanligini e'tirof qilib, shundaq bir davlat bo'lish bilan e'tirof qildi degan bir xulosa chiqdi qarindoshlar. Endi rostga qilsam Al-Insaf bu yerda bu Dünya Uyghur Qurultayı'nınki xizmat emas. Bu dünyadaki Uyghur Amerika Birleşmesi'ninki yakınmısa xizmat emas. Yakınmısa bu sürgün hökumetinin xizmat emas qarindoshlar. Bu irqiy qirg'inchilikning e'tirof qilinishini bu bütün xalqimizning, hatta shaxslarninki, mayli bu oilam nada deganlar chiqqanlar bo'lsin, mayli bu Turkiyadagi qarindoshlarimiz bo'lsin, dunyoning har qaysi joylarida guvohlik bergan, namoyish qilgan, hatto o'xshamaydigan ko'z qarashdagi tashkilotlarninki bir-biri bilan ziddiyatlik orasidagi ziddiyatlar orasida qolgan tashkilotlarningmi o'rtaq mishada qarindoshlar amgiki bor bu yerda. Biz Uyghur millati bo'lish huquqimizni qachon men bo'lmasam bo'lmaydi, mush natijaning hammani men yaratdim deydigan sadqilikni tashlamasak qarindoshlar, bu millat ilgirganmaydi qarindoshlar. Bu millat bu Şərq Türkistanni mustaqil qilsa qarindoshlar, birinchisi Allohning izni inoyati bilan, ikkinchisi xalqimizninki yardım bilan nim qilamiz. Ama bu hergiz Rabia Qadirning to'kpisi emas, bu Dolqin Aysanning to'kpisi emas, bu Ömer Qanotning to'kpisi emas, bu hech qanday bir shaxsninki yoki bo'lsa bir tashkilotning to'kpisi emas qarindoshlar. Men boshda men o'zimni ayiblayman, chunki mening bu ashunda xatolik qilgan vaqtlarim bo'ldi qarindoshlar. Shunga bütün dünyadagi qarindoshlarimiz, agar biz mushu kichik tog'larni men yaratdim deydigan mushunda qobillikdan voz kechmasak, mushunda o'zimizga Lat uzza deydigan yakımız dünyani men yarattım, yakımız Şərq Türkistan'ı men müstakil qılıman, yakımız kanunlarını men ötküzdüm deydigan sadqilikni tashlamasak, bu millet ilgirlemaydi qarindoshlar. Şuna meninki bütün dünyadaki Uyg'ur tashkilotlardan, liderlerimizden, hatta men Uyg'urlarning lideri deb chiqqan har qanday Uyg'urdan acizane, semimane bir şekilde talep qildiğim qarindoshlar, men bo'lmasam bo'lmaydi, men bo'lmasam vatan mustaqil bo'lmaydi, men bo'lmasam qonun o'tmaydi, men bo'lmasam irqiy qirg'inchilik e'tirof qilinmaydi deydigan mushu sadqilikni men boshda, nafsim boshda qapmaysizlar, tashlasam qarindoshlar, tashlasak. Endi ikkinchi masala, bu Uyg'urlar nima deb bir ararkanmaydi, mushundaq bir Uyg'urlarni birlashtirish bir nimasi bor ekanda, endi tashkilotlarni birlashtirish bir nimasi var ki to'g'ri. Endi cho'qim tashkilotlar birlashishi kerak. Bulubmu vatan va millatninki mustaqilligininki mushu kurash ostida, mushu agar mustaqillik bütün dünyadagi Uyg'urlarning xohlaydigan bir nishoni bo'lsa, cho'qim bu mayli bir-birisiga o'sh bo'lgan Uyg'urlar bo'lsin, bir-birisiga g'um saqlaydigan Uyg'urlar bo'lsin, bir-birisidan qarshi siyosiy ko'rishdagi birisi sol, birisi o'ng, birisi o'ttirdagi Uyg'urlar bo'lsin, hammamiz mushu bir nishon asosida bir arığı kilalishimiz kerak, mo'rni beralishimiz kerak. Ammo va lakin qarindoshlar, bunda o'ylab baqsanglar qarindoshlar, payg'ambar Efendimiz sallallohu alayhi vasallamda hamda ta shu nimadagi vaqtlarda, hamda payg'ambar bo'lmagan vaqtda bu nimadagi Makkadagi Hajarul Asvad teshini yo'tkaydigan bir ish chiqib qoldi. Hamda kelkun kelib to'sab Makkani kelkundan keyin Makkani qaytadan yasaydigan bir vaqtda shuning qabilalar orasida urush chiqib qoldi. Hamda bu toshni kim joyiga qo'ydi?
degandikan bu shundoq bir talash qilayotgan vaqtida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'tib qoldi bu yerda payg'ambar bo'lmagan vaqtda voy muhammadul amin kelyotidi mushu qaror bersin mushuning bergan qaroriga biz qo'shilamiz deydi bu nimadan derak berdi qarindoshlar bu shundan derak berdi payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lmay turib o'xshamaydigan ko'z qarashdiki tabiiy qabilalarninki qarindoshlar bir-birisidan zid bir-birisidan o'zanga so'qashtiradigan qabilalar dushmanlarmi payg'ambar alayhisalomga shunday nimishqa amin bir uyg'urlarning bir ot so'zimiz bor bizningki bir uyg'ur maqol tamsili bor yuzida kulki chaqchaq qo'ynida palti pichoq endi sizlar masalan ba'zi tashkilotlar bor ba'zi insonlar bor uyg'urlarni bir araga kelamiz deb shu cho'ng tashkilotlarni bizning hamda dunyo uyg'ur qurultayini e'tirof qiling qilmang qarindoshlar shu Mehmet To'xta apandini e'tirof qilib qiling qilmang Mehmet To'xta apandininki qilgan ishi balkim shu nima boshlangandan beri nima deymiz mana irqiy qirg'inchilik boshlangandan beri jazo lagerlari masalasi boshlangandan beri balki tirnoqda to'xtug'idek eng cho'ng ishlarning birisi bo'lishi mumkin bu 10 ming uyg'urning nimaga Kanadaga kelish masalasi bu az kichik ish emas qarindoshlar endi Mehmet To'xta farishtimi Mehmet To'xta dunyodagi birdan bir xatolik o'tkazmaydigan bir odam albatta xatolik bor albatta mening xatoligim bor albatta har qanday bir insonning xatoligi bor endi shu odamni ujuqtirib olsak bizga nima foydasi bor deb o'ylamaymiz qarindoshlar shu odam advokatlik qilsa balkim 200 ming dollar maosh olib hayotini yashaydi qarindoshlar ammo advokatlik qilmay millatining advokatini qildi tukuruklarini yeb turib tayoqlarini yeb turib haqoratlarini eshitib turib odamning advokatlik belgisini men qo'lim bilan men ko'zim bilan ko'rib keldim qarindoshlar endi shu odam shunchalik eskima qarindoshlar shunchalik eskima shu odam shu yo'lni mangmagan bo'lsa kim qaysingni mangatinglar qarindoshlar shu odam tilayotgan qaysingni qildinglar shu ishni masalan endi To'lqin Ayso endi To'lqin Ayso bilan Rabiya bobning rizqini hammanglar bilasizlar qarindoshlar endi lekin biz u dunyo uyg'ur qurultayini siz e'tirof qilmagan bilan dunyo e'tirof qildi masalan surgunda hukumati deyli xalqimiz e'tirof qilish belgilik bir sonda xalqimiz e'tirof qilishi mumkin ammo qaysi bir dunyo liderlari bilan bir arga kelib vaqti bular To'lqin Ayso bilamdi dunyo uyg'ur qurultayi bilamdi bu Nuri Turkel bilamdi bu Ömer Qanat bilamdi dunyo liderlaridan o'tirib qolib ketdi bu dunyodagi yig'inlarda xalqaro yig'inlarda uyg'urlarni tamsil qilyotdi endi bularni ujuqtirib etsak yo siz oldiga borolmasangiz yo sizga borsangiz sizni ko'z kelmasa haq sizni e'tirof qilmasa oqingizdan kulsa u vaqtda bu millatning dardini kim oladi qarindoshlar shunga bizning har qaysi sahalarda mayli o'ngda bo'lsin mayli solda bo'lsin mayli mustaqillikda bo'lsin mayli inson haqlarida bo'lsin bir qo'ling o'tda bo'lsa bir qo'ling suvda bo'lsin deganga o'xshash har sohada hatto shu ba'zi inshaalloh mujohid qarindoshlarimiz bor deydi o'qi men umid kutyapman hozir mujohid qarindoshlarimizni hatto shu sohadami bizningki insonlarimiz bo'lishi kerak deb o'ylayman qarindoshlar shunga bir-birimizni yo'q qiladigan ujuqtiradigan ishning o'rnida qilishning o'rniga qarindoshlar ittifoqligimizni boshlashimiz kerak ammo ittifoqlikni boshlashdan burun bir-birimizga ishonishimiz kerak bir-birimizga ishonishimiz uchun biz endi uyg'urlarning mutlaq ko'pchiligi musulmongo Muhammadul Amin degan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yo'lida bo'lishimiz kerak nima amin yuzimizda kulki chaqchaq qo'ynimizda palti pichoq bo'lmasligimiz kerak hozir mencha ba'zi tashkilotlarninki bo'libmi dunyo uyg'ur qurultayininki yoki bo'lmasa Mehmet To'xta apandimniki ba'zi tashkilotlarning bir og'ir kelmasligi bularning qo'liga kuch o'tmay qo'ynidagi palti pichoqni chiqarib yomon niyatini o'ttirib qo'yib qolsa biz ziyon tatib qolmaylik deb bularga ishonish yo'q ishonishni barpo qilmay turib qarindoshlar birlikni barpo qilolmaymiz bir-birisiga ishonmaydigan insonlar bir yerda o'tirolmaydi bir safda urush qilolmaydi bir safga urush qilishni o'ylang bir partizanlik berishni o'ylang bir 10 odamlik bir guruhda agar ishinglarda bir xayolinib qolsa hargiz bu odam bilan yo'q chiqolmaysizlar qarindoshlar shunga bu yerda ishonishni barpo qilish kerak ishonishni qanday barpo qilamiz amin bo'lishimiz kerak hech qachon insonlarni aldamasligimiz kerak oqidan pichoq urmasligimiz kerak haqorat qilmasligimiz kerak onunga birmi Mehmet deb manınga birmi deb hamma odamga bir laqam qo'yib hamma odamga bir haqorat qilib sen bu odamga haqorat qilsang bu odamni tillasang bu odamni mazoq qilsang bu odam qanday qilib sen bilan bir safda o'tirdi shunga qarindoshlar bu odamni tillab haqorat qilib onunki mening bilan bir safda kelmadi deyishning o'zi qarindoshlar insofsizlik qarindoshlar shunga mening butun dunyodagi uyg'ur qarindoshlarimdan endi bir vatandosh bo'lish sifatim bilan talabim qarindoshlar biroz bir-birimizga keng qo'saq bo'layli biroz bir-birimizga yo'l qo'yayli amdaliqi nimbago Qur'oni Karimda bir oyat bor sura Fathnimi xudoyim sura Fathningki eng oxirgi oyatlarida Muhammad Rasululloh
dur onun yerindeki müminler bir-birisiga naiti şefqatlik ve düşmanga qattiq qo'lliqdir deydi. Amdi bu sürü Fatih'dimi onun 5 yılda nim deydi olsanız ya Muhammed sana roşan bir g'alba ato qildi deb boshlanadi emasmi? Bu roşan g'alba herhalde mushundaq musulmonlarningki bir-birisiga özünün musulmon qarindoshlarga naiti şefqatlik ama düşmanga qarshi naiti qattiq qo'l bulalaydigan insonlarga g'alba ato qilingan bo'lishi mumkin, fatih ato qilingan bo'lishi mumkin. Ama bunda bir qarab baqsaq Uyg'urlarda düşmanga qarshi naiti yumshoq. Bir-birimizga qarshi shunchalik g'azab, nafrat, bir qo'shib suvda bo'g'asak, dardimiz chiqmaydigan darajada bo'lib ketganmiz qarindoshlar. Keng qo'saq olaylik qarindoshlar, bir-birimizni suyaylik, hatto bir-birini yaxshi ko'rmaydigan tashkilotlarni mo qarindoshlar, ikkilisini qo'llaylik. Kim yaxshi qilsa shuni qo'llaylik qarindoshlar. Kim to'g'ri ish qilsa shuni qo'llaylik qarindoshlar. Bu hamda maraton qarindoshlar. Bu uzun mezgillik bir narsa. 5 yildan keyin kim qoladi qolmaydi. 5 yil burun men Uyg'urlarning lideritim deb chiqqan bir muncha odamlar yo'qolib ketdi mana hozir qarindoshlar. Endi 5 yildan keyin kim qoladi, kim qolmaydi, kim to'xtab qoladi bilmaymiz qarindoshlar. Shunga birinchisi qarindoshlar biz Muhammedul Aminning bir ümmeti bo'lgan ekanmiz. Shu odamni, shu shaxsni biz o'zimizga bir payg'ambar deb bilgan ekanmiz. Shuni yo'lda mangaylik qarindoshlar. Bir-birimizga amin bo'laylik. Mao yuzimizda kulib pachoqchaq qilib, qo'ynimizda palti pichoq qilib, manda bir yo'lga chiqib qo'yib, ertaga orqadan pichoq urdigan, biz ishonmaydigan bir adam bo'lsak, bu vaqtda ma odam nima deb men bilan bir sat tujmaydi deb u odamni tillamay, sen o'zing bir aynak qarab baqsang, mushkam kelgicha sen bilan bir yo'lga chiqqanlarga to'zaq qurishdan boshqa ish qilmabdi ekansan, shunga sen bilan aldirab chiqmaydi ekan yo'lga deb. Qo'ymichiliklar nomi dunyoga chiqib ketgan bir odamga dunyo pul beramda qarindoshlar. Sen ma Tudaxını qo'yib ketgansan 10 ming dollar. Aşamxonni qo'yib ketgansan 20 ming dollar. Men sana 50 ming dollar beray, mani bilan do'konlasham pul beramda shu odamlarga qarindoshlar. Kimga pul berdi qarindoshlar? Yine o'ylab baqsanglar, hatto shu Muhammedul Amin bo'lganligi uchun, hech qachon hech kimni aldamaganligi uchun, hech qachon hech kimning oqidan pichoq urmaganligi uchun Xadija onamiz Hazreti Muhammed sallallohu alayhi vasallamni ish qilib, sen ma o karvonni Shamga olib tijorat qilib kelsan deb shuningga mablag' solgan qarindoshlar. Biz shu insoniy muomalalarda, siyosiy muomalalarda, ijtimoiy muomalalarda agar biz bir-birimizga ishongidek darajada shunchalik bir aminlik his qildiramisak atrofimizga, u vaqtda ulardan ko'rmay o'zimizni ko'raylik qarindoshlar. Xapamaysizlar qarindoshlar, uzun gap soldim, ammo uzun gapning qisqasi bir-birimizga shafqatli va mehribon dushmanga qarshi qattiq qo'l bo'laylik. Allohga omonat.